Alkalların izomeriyası alkalada demek zincir izomeri kuzatılır. Yani uglevodorod zincirini holatini o'zgartirib yine izomerlarni hosil qilishimiz mumkin. Boshqacha holat izomeri yoki deb bo'lmasam fazoviy izomeri yoki sinflar aro izomeri alkallarda kuzatilmaydi. Eng sodda izomeri shu alkallada. Hop, izomeri C4'dan boshlanadi. Ya'ni C4H10 butandan boshlanadi. Birinchi izomerimiz normal butan bo'lsa, butan tarmoqlanmagan holatni normal yoki de N harfi bilan belgilanadi. Deyiladi. Tarmoqlangan holatni izo degan so'z bilan ishlatiladi. Agar biz butanni yozayotganimiz 4 uglerod bo'lishi kerak. Buni bundoq qilib yozib qo'yadigan bo'lsak, bu hech qanaqa izomer emas. Bu ham normal butan. Faqat mana ma'lum oxirgi uglerodni biz yoniga yozmadik-da, tegiga yozdik bo'lib qoladi. Bu tarmoq hisoblanmaydi. Demek bu izomer emas. İzomer emas. Albatta alkanni yozgandan keyin nomlanishini yozishimiz kerak. Chunki biz o'ylaymiz deb yangi modda yozdik deb, lekin aslida nomlaganimizda oldingi yozganimiz bilan bir xil bo'lib qoladi nom. O'shandan xulosa qilib olamizki, demak bu izomer emas. Bu o'sha biz yozgan oldingi moddani yana qaytadan boshqa ko'rinishda yozganimiz deb xulosa chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun albatta va albatta nomini yozishingiz kerak. Ayniqsa organikani endo o'tayotgan bo'lsangiz. Xo'p. Izobutan mana ma'lum ko'rinishda bo'ladi. Izobutan ma'lum ko'rinishda bo'ladi. Bu ma'lum holatga o'xshamaydi. Normal butan emas, bu yerda tarmoqlanish bor. Aynan ikkinchi uglerodga tarmoq qo'yilyapti. O'shanda buni holatini, demak, izo butan deyishimiz mumkin. Bu birinchi nomi yoki deb olmasam, buni sistematik nomenklatura deb aytadigan bo'lsak, nima deymiz? Demek 1, 2, 3. 2-ci uglerodda metil turibdi. 2 metil propan. Mana. Bu 1-ci izomer bo'lsa, mana mana yozganimiz 2-ci izomer bo'ldi. Demek butandagi izomeri mana shu tushungan bo'lsangizlar, bemalol C5 ni ham qilishimiz mumkin. C5H12, ya'ni pentan. Birinchisi 1, 2, 3, 4, 5. Tarmoqlanmagan holatini yozdim. Buni otini nima deymiz? Normal pentan. Normal pentan. İkincisi, endi asosiy zanjiri 4 tek uçuramız. Asosiy zanjiri 4 tek uçuramız. Ve uglerodni ikinci uglerodga ulaşımız kerak. Bitta radikalni metil sifatida oldik-da, uni ikincisiga uladik. Birincisiga ulasak, normal pentanni o'zi bo'lib qoladi. Mana mana holatga o'xshab. Mana mana holatga o'xshab, hech qachon birinchisiga ulansa yangi narsa hosil bo'lmaydi. Shuning uchun ikkinchisiga ulanadi. Bu moddan nomi nima deymiz endi? Yo'q, o'tta xato qildim. Zo'r xato bo'ldi. Aynan sizlar ham shuna xato qilmasligingiz uchun aytib ketaylik. Bu yerdan boshlasak to'g'ri bo'larmidi? To'g'ri bo'larmidi? Yo'q, noto'g'ri bo'lardi. Chunki tarmoqlanish mana mana bu tarafdan, chap tarafdan yaqinroq, to'g'rimi? Biz aynan teskarisi qilgan bo'lamiz. Shuning uchun biz bu narsani o'chiramizda raqamni bu yerdan qo'yamiz. Demak, 2 metil asl zanjir 4 ta bo'lsa, butan. 2 metil butan bo'ldi. Agar shu uglerodni radikalni mana bu yerga qo'ysamchi? Mana bu yerga qo'ysamchi? Bu yangi modda bo'ladimi o'shanda? Nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, bu yangi modda bo'lmaydi, chunki tarmoqlanish o'ng tarafdan yaqin bo'lib qoldi. Endi raqamlash bu yoq tarafdan bo'ladi. O'ng tarafdan bo'ladi. Yana nomi xuddi shu narsaning o'zi bo'ladi. 2 metil butanning o'zi. Demak, bu ham bitta modda bo'lganligi uchun bu izomer emas. Bu izomer emas. Shuning uchun yozayotganda albatta nomini yozish kerak deb aytildi. O'shanda aniq bo'ladi-da bu izomermi, izomer emasligi. Demak, bu izomer bo'lmadi, shuning uchun boshqa variantlarni qidirishimiz kerak. Uchinchisida endi zanjirni nima qilamiz? 3 taga tushiramiz. Radikallarni ko'paytiramiz, mana 2 ta radikal bo'ldi. Endi buni nomlaydigan bo'lsak, bu yerda raqam qattan qo'yilishining ahamiyati yo'q. O'ng taraf yoki chap taraf farqi yo'q. Nomlaydigan bo'lsak, 2 di metil asl zanjir 3 ta propan bo'ldi. Mana bu izomer bo'ldi.
Bundan boshqacha izomer chiqishi mumkinmi? Masalan, bizda S3 asosiy zanjir bo'ladigan bo'lsa, S2, ya'ni 2 uglerod nima uchun qovatdi? Radikal uchun. Shuni etil qilib ulab yuborsak bo'lmaydimi? Ha? Shunaqa savol tug'ilishi mumkin ba'zi bir o'quvchilarda. Bo'lmaydimi desa, yo'q, bo'lmaydi deymiz. Agar buni biz raqamli degan bo'lsak, raqamli degan bo'lsak, mana asosiy zanjir mana qilib belgilanib olinadimi? Buni ko'rinishda belgilanib oladi. Va raqamli degan bo'lsa tepadan bo'ladi, chunki tarmoqimiz o'sha yerdan yaqinroq. Mana mana ko'rinishda bo'lib qoladi. To'g'rimi? Nomini aytadigan bo'lsak, bu nima bo'ldi? 2 metil 2 metil butan. Qisqartirib yozaman, 2 metil butan. Bo'ldi. A bu narsani biz boya yozdik-ku. Mana mana bitta yozdik-ku, 2 metil butan, to'g'rimi? Yana qaytadan o'sha narsani yozib qo'yamiz. Shuning uchun bu ham izomer emas. İzomer emas. A biz o'ylovdik, 2 etil propan deb. Yo'q, 2 etil propan bo'la olmas ekan. Buning nomi 2 metil butan bo'lib qolar ekan-da. Demak, bu izomer bo'lmas ekan. Shuning uchun bizda nechta xil holat bo'ldi? Mana 1, 2, 3. Bizda S5 dan 3 xil izomer chiqdi. S6H14 ni o'zingizlar yozishga harakat qilib ko'ringlar. Xo'p, o'zingizlar yozib bo'lgan bo'lsangizlar, kelinglar tekshirib olaylik. Birinchisi normal geksan bo'ldi. Ikkinchisi 1 2 3 4 5 asosiy zanjir 5 tagiga tushirdik. Endi bizda bitta radikal bor, uni ikkinchisiga ulaymiz. Nomli degan bo'lsa, raqamlash yaqin tarafdan bo'ldi, radikal, ya'ni chap tarafdan bo'ldi. 1 2 qilib raqamlaymiz. 3 4 5. Nomi 2 metil pentan. 2 metil pentan. Hop, uchinchisi 1 2 3 4 5. Endi metilni 3-chi uglerodga qo'yaman. 1 2 3 4 5. Bu yerda chap tarafdan yoki o'ng tarafdan raqam qo'yishning ahamiyati yo'q, chunki uglerod o'rtada turibdi. O'shanda bu 3 metil pentan bo'ldi. Hop. Agar shu yerda men uglerodni men bu uglerodga qo'ysamchi, radikal sifatida to'g'ri bo'ladimi? Yangi modda hosil bo'ladimi? Yo'q, yangi modda hosil bo'lmaydi, chunki bu yerda raqamlash o'ng tarafdan amalga oshiriladi va buni nomli degan bo'lsak, nima bo'lib qoladi? Yana 2 metil pentanni o'zi bo'ladi va bu izomer emas bo'ladi. Tushunayotgan bo'lsangizlar kerak, sekin-sekin. Xo'p, bu degani izomer emas bo'lib qoldimi? Zanjirni qisqartirib radikalni ko'paytirish kerak degan ma'noni beradi. Xo'p. 4-chisi 1 2 3 4. Endi bizda umumiy S6 edi, 4 tasini asosiy zanjirga qo'ysak, bizda 2 ta qovatdi. 2 ta uglerodni biz mana bunday holatga qo'yishimiz mumkin. Demak, nomli degan bo'lsak, raqamlash mana bunday bo'ldi. Nomlasi 2 2 dimetil asosiy zanjir 4 ta butan. 5-chisi Ha 1 2 3 4 2 uglerodni mana bunday holatga qo'yishimiz ham mumkin. 1 2 3 4 nomli degan bo'lsak 2 3 dimetil dimetil asosiy zanjir 4 ta butan. Bo'ldi, boshqacha izomer chiqishi mumkin emas. Agar biz zanjirisi 3 tali qiladigan bo'lsak, bizda radikal 3 ta bo'lib qoladi. Undan biz yangi modda hosil qila olmaymiz. Ya'ni oldingilar takrorlanib qoveradi. Mana mana bitta 2 2 ni mana bitga o'tkazadigan bo'lsak, yana 2 2 ni o'zi bo'lib qoladi. Raqamlash bu yo tarafdan bo'l. Men aytmoqchi bo'lganim, men bu narsani aytaman. Mana qoya qo'yadigan bo'lsa ham, mana buni o'zi bo'lib qoladi. Shuning uchun bu ham izomer emas. Kimdadir shunaqa fikr paydo bo'lgan bo'lsa, mana bunday ham bo'lishi mumkin edi-yu degan fikr bo'lsa, shuni eslaylik, izomer emas. Chunki raqamlash bu yo tarafdan bo'ladi bunda. Demak, S6 dan, ya'ni geksandan 5 xil izomer chiqdi. S7H16 ni o'zingizlar qilib ko'ringlar. Yozib bo'lgan bo'lsangiz, endi tekshirib olsak bo'ladi. Birinchisi normal geptan, ikkinchisi 2 metil geksan,
Üçüncüsü 3 metil geksan, tor 2 dimetil pentan, 5 3 dimetil pentan, 6 2-3 dimetil pentan, 7 2 tor dimetil pentan ve ahirgi 8-si 2-2-3 trimetil butan. Mana mana shu ko'rinishda biz moddalarni yozib chiqdik. Bitta narsani men boya etish esimga chiqib ketibdi. Shuni aytib ketay. Nomlanayotganda 2 metil butanning yana bir nomi izopentan. Izopentan va mana men yozgan moddamiz 2-2 dimetil propanning yana bir nomi neopentan. Savolda so'rab qolinishi mumkin, shuning uchun aytib ketyapman. Xo'p, izomerlarni menimcha yetarli darajada mashq qildik. Bu uglevodorod izomerlari bo'ldi. Endi biz keyingi darsda monoxlorli, keyin dixlorli va trixlorli hosilalarni izomerlarni ham yozishni o'rganamiz.